Saodat asri qissalari. Birinchi kitob. 9-chi qism. Abu Tolib xonadonida. Abu Tolib Hojun qabristonidan qaytganida ko'zlari tinimsiz oqqan yoshlardan qip-qizarib ketgan edi. O'z otasini to'satdan Abdul Mutallibdek tengi yo'q bir otani qora tuproqqa topshirish oson mahir. O'zi ham uy-joyli, kamolatga yetgan bir kishi, oila boshlig'i edi. Lekin ushbu achchiq damlarda o'zini himoyasiz qolgan yetim bir boladek his etdi. Bu hol uzoq davom etmadi. Uzoq davom etishi mumkin ham emas edi. Chunki uning o'ziki himoyaga muhtoj bo'lsa, himoyasi ostidagilarning butun ma'nodagi yetim yesirlarning holi ne kechadi? O'sha kuni kechqurun Abdul Mutallibning uyida bo'lgan katta oilaviy yig'inda bir ovozdan Abu Tolib oila boshlig'i etib tayinlandi. Endi u Hoshim o'g'illari xonadonining rahbariga aylandi. Bu degan so'z endi u otasining o'rnini egallagan edi. Farqi Abdul Mutallib Qurayshning barcha urug'lari tomonidan saylangan, yuksak hurmat ko'rsatilgan bir mavqe sohibi edi. Abdul Mutallibning o'g'li va Hoshim o'g'illarining raisi o'laroq Abu Tolib ham otasidek obro'-e'tibor, shon-sharafga sazovor bo'lishi uchun hali vaqt kerak. Otasining yo'lidan shaxdam odimlar bilan yurishi darkor edi. Shu haftada uning uyiga ko'chib o'tgan suyukli jiyaniga butun ma'noda chuqur mehr-muhabbat hissini duyar edi. Bu mehr-muhabbatning 3 sababi bor edi. Hayotining ayni bahor chog'ida begona yurtda xazon bo'lgan sevimli ukasining o'g'li ekanligi, uning boshqa bolalarga o'xshamagan mukammal bir odob va tarbiyaga egaligi ularga qo'shimcha tarzda buyuk Allohning uni o'ziga xos bir muhabbat bilan sevdirishi. Abu Tolib bir kuni shu xususida xotini Fatimayi Asaddiyaga gapirdi. Otam bu bolani deb devona bo'lar. Usiz tura olmas edi. Endi bu holat menga o'tganga o'xshaydi. Meningcha uning taqdiri o'ziga xos bo'lishi kerak. Biz bu taqdirning xizmatchilarimiz, dedi. Fatima ham uning fikrini tasdiqladi. To'g'ri gapiryapsiz, Abu Tolib. Men ham shunday holatni boshdan kechirmoqdaman. Hatto o'z bolalarimdan ham ortiq ko'raman shu Muhammadni. Ba'zan o'ylab qolaman va o'zimdan so'rayman. Ajabo, tuqqan onasi Omina ham go'dakni men sevganchalik yaxshi ko'rarmidi? Bu haqda sizning fikringizga tamomila qo'shilaman. Dar haqiqat, uning uchun tayin etilgan alohida taqdir bo'lsa kerak. Biz ushbu taqdirning xizmatchilari, ammo sharafli xizmatchilarimiz. Umrim bo'yi shu go'dakka xizmat qilsam ham aslo og'rinmayman. Fatima xonim kunlar o'tgani sayin o'z fikrini naqadar to'g'ri ekanligiga tobora ko'proq ishonch hosil qilar edi. Chunonki bu go'dak uxlaydigan yotoq, u o'tirgan xona, kiygan ko'ylagi
mushku anbarlar singari xushbo'y hid taratar edi. O'z bolalari o'rnidan havoga solingan, ko'zlari shapaqlangan va ko'pincha tajang bo'lib turganlari holda Muhammad uyqudan turganida ko'zlari top-toza, yuzi gul suvi bilan chayilgandek tiniq bo'lar edi. O'z bolalari och qurt qumursqalarday dasturxonga hujum qilardilar. U esa hammaning dasturxon atrofiga o'tirishini, ovqatga avval kattalar qo'l uzatishini kutar edi. Ovqatni shoshib-pishib, talashib yemas. Hatto kattalarga o'rnak bo'ladigan darajada odob va kamtarlik bilan yer edi. Qizi Ummu Xoniyning o'g'li Oqil va boshqa bolalarning ham unga o'xshashini naqadar istashini bilsangiz edi. Hammadan qizig'i, bu go'dakning shu qadar go'zal axloq va odob, tarbiya va kamtarlikni kimdan, qayerdan o'rgangan edi? Chunki shu kungacha xuddi ko'chmanchilardek hayot kechirdi. Endigina 8 yoshga to'lgan bo'lishiga qaramay, 3 boshqa oilada tarbiya topdi. Avvalo Sa'd ibn Bakr qabilasida Halimalarning, so'ngra onasining va nihoyat bobosining qaramog'ida bo'ldi. 3 boshqa oilada tarbiyalanishning ijobiy emas, odatda salbiy ta'siri bo'lishi kerak edi. Shunday muhitda o'sishiga qaramay, hamma qatori bir bola bo'lishning o'zi ham katta gap edi. So'nggi 2 davomida bobosining qaramog'idaligi chog'ida bir so'zi ikki bo'lmadi. Yetim bir bolaning bunday sharoitda tantiq, injiq va o'jar bo'lib ketishi turgan gap edi. Shunga qaramay, kattalarning havasi keltiradigan darajada odobga ega bo'lganini e'tirof etish sira ham mubolag'a emas. Bir kecha eri xotin orasida shunday suhbat bo'lib o'tdi. Bir narsani sezyapsizmi, ey Abu Tolib? Xo'sh, nima ekan, ey amakimning qizi? Uyimizga kun sayin baraka kirmoqda. Muhammad uyimizga kelgan kundan beri dasturxonga tortilgan ovqat kam bo'lsa ham hammaga yetmoqda. Ha, gaping to'g'ri xotin. Bu o'zgarishni men ham anchadan beri sezib yuribman. Ochig'ini aytsam, Muhammadni bu yerga olib kelayotganimda uyimizning torligi meni o'ylantirib qo'ygan. 2 kam ovqat yeymiz endi, degan edim. Ammo aksincha, dasturxon atrofidan oldingidan ham ko'ra to'yibroq turmoqdamiz. Shunday emasmi? Men shunga aminmanki, Muhammad uyimizga o'zi bilan birga baraka ham olib keldi. Kecha uni Zubayr uyiga olib ketganida dasturxonga har kungiday ovqat qo'ydim. Bolalar to'ymadilar. O'zim ham yarim och qoldim. Abu Tolib xotinining so'zlarini tasdiqladi. Uyimizga barakaning kirishi bevosita jiyanim bilan bog'liq ekanligiga endi shak shubha yo'q. Shu kundan keyin dasturxon atrofiga o'tirgan bolalarning ovqat kelishi bilan shoshilib qo'l uzatishlariga chek qo'yildi. Abu Tolib bu masalada o'z bolalariga sira ham muruvvat qilmas. Shoshilmang, oldin Muhammad kelib o'tirsin, der. Ovqat yeyishni oldin unga boshlatib, so'ngra bolalarning dasturxonga qo'l uzatishiga ruxsat berar edi. Bir kuni Fatima xonim dasturxonga bir kishi zo'rg'a to'yadigan miqdorda ozgina sut qo'ydi. Sut ichib bo'lingach, ovqat tortilishi kerak edi. Har doimgidek, avval nur yuzli Muhammad ichdi. Ammo sut halveri tugaydiganga o'xshamas edi.
dasturxondan hamma to'yib turgandan keyin ham yana bir kishiga yetadigan miqdordagi sut hech qo'l tekkizilmagandek turar edi. Nigohlar bir-birlari bilan to'qnashdi. Ma'noli qarashlar bilan bir-birlarini angladilar. Ummu Ayman uning ovqatga bo'lgan qiziqishi haqida shunday degan edi. Bolaligida biror marta ochlikdan yoki chanqoqlikdan shikoyat qilganini eshitgan emasman. Ertalab bir qultum zamzam suvidan ichar edi. Unga ovqat berish uchun chaqirganimizda "Yegim kelmayapti, qornim to'q" deb javob berar edi. Abu Tolib jonidan ortiq suygan jiyanining oilaga moddiy kulfat keltirmasligiga, aksincha moddiy yordam keltirganiga qat'iy ishonch hosil qildi. Ba'zan o'zi uchun solingan o'ringa suyukli jiyanining kelib yotganini ko'rar edi. Bu holni kulimsirab qarshilaydi. Ba'zan o'zi ham uning yoniga cho'zilar edi. Muhammadning yoqimli hidiga mast bo'lib uyquga ketar edi. Abu Tolib mehr muhabbati ziyodaligi bilan ham otasining o'rnini egallay boshladi. Kun sayin jiyaniga bo'lgan mehrning ortib borayotganini oddiy so'z bilan ta'riflab bo'lmas edi. Ertangi kunning eng buyuk kishisini yolg'iz qoldirishni istamagan buyuk Alloh Abdulmutallibdan so'ng bu safar Abu Tolibning ko'nglini unga bog'lagan mehr otashini uning yuragida yondirgan edi. Jiyani bo'lmasa, o'z farzandlari bilan ovuna olmas, yuragi siqilib qolar edi. Oyog'iga biror tikan kirsa-ya yoki boshidan oftob o'tib gul yuzini kuydirsa-chi, yoxud bolalarimdan birortasi qo'pol muomala qilsa-ya yoki mahallaning beodob bolalari uni mazah qilsalar-chi, kabi miyasidan o'tgan ming xil fikrlar ichini kemirar, ko'z oldida bo'lmasa bezovtalanaverar, hech xotirjam bo'la olmas edi. Qisqa muddat yonida bo'lmasa ko'ngli ham u bilan ketar. U qoshiga kelgach yengil nafas olar va qalbi osoyishta topar edi. Xoh Abdulmutallibning, xoh Abu Tolibning bo'lsin, unga nisbatan mehr, shafqat va marhamat tuyg'usi bir otaning o'z farzandiga bo'ladigan mehr muhabbatidan ham ortiq edi. Abdulmutallibning o'g'illari ichida salobati va tadbirkorligi jihatidan eng ko'p o'xshashi Abu Tolib edi. U aka-ukalarning eng kattasi emas edi. Eng kambag'ali edi desak ham xato bo'lmas. Ma'lumki, mol-mulki yo'q edi. Bir nechtagina tuyasi bor edi. Ana shu tuyalarning ustini iste'mol qilib kun kechirar edilar. Tijorat ishi bilan kamdan-kam shug'ullanar, ro'zg'or uchun zarur miqdordagi mablag'ni topib kelar edi. Ammo yuragi keng, ko'ngli boy edi. Hech kimga hasad qilmas edi. Ko'p kishilar ortiq darajada ruju qo'ygan ichkilikning tomchisini ham og'ziga olgan emas edi. Zino bilan hech ishi bo'lmagan edi. Bu jihatdan ham otasi bilan ayni bir fikrda edi. So'zlari e'tiborga loyiq, bema'ni gap va behuda ishdan qochar. Ojizlarga yordam berar. Mazlumlarni himoya qilar. Ezilganlarga hamdard bo'lar. G'ariblarga yo'l ko'rsatar. Hech kimning dilini behuda og'ritmas edi. Mana shu sabablar tufayli undan boyroq, yoshi jihatidan kattaroq bo'lgan akalari u yoqda qolib, Qoshim o'g'illari uning atrofiga to'planishni ma'qul ko'rardilar. Uni o'zlariga oila boshlig'i etib sayladilar.
U albatta aynan Abdulmutallibning o'zginasi emas edi. Ammo asta-sekin otasining izidan ergashib borayotgan edi. Bu ketishda butun Makka xalqi hurmat qiladigan bir hokim bo'lishi ham turgan gap edi. Mansab va martaba uni qiziqtirmas. Zotan uni ota yo'lidan boshlayotgan sabab ham shu edi. Eng kamida Hoshim o'g'illarining boshlig'i va yetakchisi bo'lgan Abu Tolib jiyaniga to'ygan beqiyos mehr-muhabbati bois bolaga aylanar. Uni xursand qilish uchun har qanday fidokorlikka tayyor edi. Shu ma'noda Fatima xonim ham hojasi Abu Tolibdan sira qolishmas edi. Bu shunchaki bir musofirga ko'rsatiladigan izzat-ikrom yoki bir yetimga taskin berishlik emas edi. Ishq otash darajasidagi zo'r bir muhabbat edi. Yuragida ona o'z farzandiga nisbatan tuyadigan pokiza tuyg'ular jo'sh urar edi. Fatima xonim o'z bolalaridan oldin uni yuvintirar, sochlarini tarar, o'rnini solib berar edi. Har doim unga sidqi dildan mehr bilan xizmat ko'rsatar edi. Chunki u kelgan kundan beri o'z bolalariga o'xshab yiqqanini to'zitib tashlamadi. Aytilgan gapga quloq soldi. Berilgan savolga hozir javob bo'ldi. Buyurilgan ishni so'zsiz bajarar edi. Janjal to'palon qilmadi. Shovqin solib uyni boshiga ko'tarmas edi. Farishtalardek ruhi pok, yuzi nurli, kiyimlari ozoda edi. O'z bolalari ertalab kiyinib chiqib ketgan kiyimlarini kechqurun chang tuproqqa belab, kir-chir qilib kelar ekanlar. Uning toppa-toza, gulday ochilib kelishiga nima desa bo'lardi. Chaqirilmasa ham yangasiga yordam berish uchun yugurib kelishi, oldindan xuddi nasihat qilgandek aqlga, mantiqqa uyg'un ravishda ish tutishi uni sevdirmay kimni sevdirsin. Yana ayni mahalda buyuk yaratuvchi Fatimaning qalbiga ham hokim bo'lganini unutmaslik lozim. Abu Tolib qayerga borsa jiyanini ham birga olib ketar. Doim yonida bo'lishini istar edi. Ertalab uyg'ongan zahoti uning uyqudan turgan turmaganini tekshirar edi. Uyg'onadigan paytini sabrsizlik bilan kutar edi.